Adushe. Aka aka 2x ga tiqing. Aka xafa bo'laverasiz aka. U aka rahmat. Him akam tim akam rahmat aka. Keyin xafa bo'lasiz aka, maylimi? Hit aka, qarang. Hit hakerek poro cho cho ye he nima bo'layotgan bu? Aka keyin xafa bo'lamiz aka, to'xtang. Bugun hozir yutib olaylik aka. Yetaylik. Ana keyin xafa bo'laverasiz aka. Zapravka tugasin. Ha, zapravkangiz bor ekan. Bo'lmay turing. Ey, ey, bir to'da qo'y, hech kim olmaydi. Ha, cho'pon qayerga ketyapsiz? Menda ham bir ikkita qo'y bor, uni ham olib keting aka. Bilasiz, cho'pon aka. Bu odam cho'pon aka. Alo opa, akangiz ketib qolibdi-ku. O'ldirib yuboraman lekin qo'yni. GPI 696 exit. Qara. Qo'yimni ko'paytirishga beryapman, kamaytirishga emas. Haker aka, u cho'pon qayerdan topdingiz? Cho'pon yaramaydi-ku, o'ldirib yuboraman deydi, o'q yuboraman deydi. Biza ko'paytirishga beryapmiz-ku. Cho'pon kim bo'ldi bu cho'pon? Keyingi o'yin qachon? Aka, qo'ying, qalbim ozor chekmasin. Kunini ham aytmangizlar. Soatini ham bilmay. Undan ko'ra Google'ga kiraman, katta opalar kinosi bor, shuni ko'raman aka. Qo'chqor bo'lsa o'zingiz qochirasiz aka, nima qilasiz? O'zingiz chopasiz. Qanaqa o'tib? Mashron tetaylik. Mashron tetaylik. Lobor opa, ololmaysiz, opa foydasi yo'q, siz kirasabni buzib qo'ydingiz. Cho'chag'i cho'mich ekan, assalomu alaykum. Man cho'chaq cho'michlar ham bizlarda bor, xudoga shukur. Cho'chaq cho'mich bo'lsin. Ko'pincha kim turibdi, shuni ko'taribdi. Qolgancha. Sinayib qilmoqchi, o'zlaricha. 5x olish kerak, 5x. Gostiga ko'tarayda, bitta keyin qani aka, bitta keyin xafa bo'lamiz aka. Oo, xafa bo'ladi. Menimcha Labubuga beradi hozir 5x ni. Keyin tim tim hit hit tim tim hit hit bermadi. Dana turmasdi. Yo'q, tanib qolasiz. Ko'p ko'ngilga aka chiqaylik tepaga. Salom qilaylik. Shot Labor opa. 2 yubi bosing. Aha, rahmat. Oxirgi o'yin emasmidi? Endi oxirgi o'yin. Boringiz durvardingiz, man kerak aka. Ha, admin mani taqib o'tgan. Ko'rib turing, qaytaraman. Kanamdan o'ping. Labubu hitakam! Mana lop. Endi nimaga hitakani o'tmayapti? Ya, ha, u yoq o'tibdi, o'tibdi. Haker aka bo'ladi aka, yuztalik. Bobur opa nima bo'ldi? Ishonganingiz qochiraman deb bechora o'zi qochib ketdi. Ebi o'pishmang deydi. Yo peshonamdan o'pyapti. O'pyapman, men ham peshonam tutyapman, sho'r peshonam. Cho'pillatib yotdilar bu. Shu sho'r ekan deyapti. Hamma ekranga like qo'ying. Butun chat ekranga like qo'ying. Bobur opa, iltimos, lop qo'yingiz deyman. Hacker ketib qoladi hozir bir xafa bo'lib, lop hech kim kelmayapti. O'zi xafa bo'lyapti, model olib qo'yibsan deb. Qachon oldik? Yo'q, men olmaganman, hech kimdan model olmayman, unaqa odatim yo'q. Atpiska qilayotgan birovda nima qilayotgan odatim yo'q. Kim mazgim tepyapti men ataylab. Boshqa bitta profili bor, короче. Men bilishim bu yo Mama Rasul aka bo'lishi mumkin. Chunki yangi akkaunt ochaman deyapti. Barcham esingizdan hozir to'xtab qaraydi. Hozir minutочка. Qayerdan ko'raman modellar? Ha, model. Shonka boja, Hakkeri, Profshel, Erkin aka, Aker, Bentley, Osmanchik, To'ran aka, Lasmi, Murod aka, Achi, Bitta guldan Diliya kim bo'ldi? Mana Dili degan bilmayman, lekin kim. Olgan baxtim gul bering. Bilaman, shu Sardor aka turibdi, Muslim Tojikiston turibdi. Gulshan rahmat. Senda ko'pda qil. 3 2 8. Dada, Rizvo Qanaqa opasini. shot qilsak ham 3 Motordan olib tashlagansiz desam, motordan qidiryapsizmi? Aka, men hech kimni olmayman, unaqa ko'taradi. Ekansizlar, kuytib bering. Yuz yaqinda meni. Bir yuz yaqinga motor berib qo'yaman. Ekansizlar, kuytib bering. Olsam kelib aytasiz, to'k ekansan. Men uyalamanda, beka. Bir yuz yaqin kelib abdiska qilaverasiz. Qo'shnimiznikida Bir yuz yaqinga berib qo'yaman. Ya, men mazmun tutyapti. O'zbekcha opa, assalomu alaykum. Nima bo'lyapti? Lobor opa, usta ishlatyapsiz. Nima qotiryapti u? Qo'shnimnikida. Ha, qo'shni. Chiqib yordamlashsangiz bo'lmaymi men bilan battle o'ynaguncha? Ha, yo'q, qo'yavering, og'am shunday hurmatingiz bor mani oldimda. Bundan boshlab og'am emas, akajonim deb kelib bo'lmasa. Nimasi boshqa chiqib olaman. Top 5. Og'am deydi. Top 5. O'lay. Top 38 dami? Ey ko'p, rahmat. Yana aytaman aka, hamma aytadi, o'rganib qoldim, bir yangi so'kishlar ishlatingizlar. Hamma ko't, ko't deydi. Odam zerikdi u gapdan. Bir yangi yaratingizlar. Yangilik qilingizlar. Messi qani Messi? Ko't fikri bo'lmasa bo'ladi aka, picha yangilik. Hozir mes to'laymiz, hozir mes to'lab sudaramiz. Lobor opa chota bo'lmadi. Lobor opa pichoqqilashmayapti. Bir lobka o'ynang desa, Lobor opa menga qarab lobka chaqirma, lobka chaqirma deydi. Xuddi nomeringizni chaqirib, Katta uyga katta chaqiring. battlelardan kelyapmiz. A, bizlar qayerdan kelyapmiz? Toshboqani tuxumini qo'ydirib kelyapmizmi? Qayerdan kelyapsiz? Sizlar ham katta Siz mas'ullik faqatgina, siz faqatgina gostida gaplashib o'tiribsiz. Sizni reytingda Do'stga gaplashib o'tirman, man yutib yotibman. Nima qilay men? A, mani bolalar, oy, opacha, mani bolalar bo'jayda men yutqizmayman. Hozir trakda mana 3 ta trakimiz buzilib qoldi. Shuni remontdan chiqardim hozir uni. Shogirdlar jo'natdi mana hit bor mardikarim. Shuni jo'natdim cho'ponni. Bor ustachilikda ham urgan, mol boqib yuraversan deb. Mardikar bozorga chiqmadi dedim. Mana ishlab yotdi. Hakir akam balon yamay beryapti. Ye. Ha, Hozir miska qo'yaman men. Hech kim bo'lsa ham. Hozir miska qo'yaman. Bobur opa, shotda ayting. Shotda ayting opa.